Do'stlar, hozir sizlar bilan bir obunachimizni akkauntini обзор qilamiz. Biz pak ochgandik, uni qo'ya olmadim. Mana pak ochganlar tushgan o'yinchilarni komandaga, tarkibga qo'yib boshlaymiz. Mana 121 Karraker, Batistuta, Semenyo, Lamin Yamal, Bernardo Silva, Pedri, Zico, Saliba, Ворота ga Joan Garcia, Tagliafico, Rebega Lahm. Akkaunt ana чёткий bo'ldi. 121 qilib berdik. Akkaunt o'zi past ekan. Biz bepul 121 qilib berdik. Tushgan o'yinchilarni qo'ydik, faqat u tushgan ana bu pak ochganimdagi nimalarni обзор qila olmadim.